Sportchi va iqtidorli yoshlar, davlatning e'tibori hamda g'amxo'rligiga muhtoj bo'lgan, shuningdek, xorijiy tillarni mukammal ravishda o'zlashtira olgan yoshlar, maktab bitiruvchilari va yetakchilar jam bo'lgan manzil Uchko'prik tumanining anjumanlar zali edi. Maqsad esa Yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi rahbarining yoshlarga 2023 yilda ular bilan birgalikda amalga oshirgan ishlar, yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar va 2024 yildagi rejalar xususida o'z murojaatnomasini yo'llash edi. Shuni maqsadli yetkazishimiz kerak. Kimgadir biz sotib olish uchun narsa olib berish emas. Hozirgi yigitimizga o'xshagan sog'lig'ida muammosini tiklashimiz yoki bo'lmasa ingliz tili IT sohasida o'qitishimiz, bitta hunarni o'rgatishimiz, kollejni bitirib Rossiyaga shunchaki chiqib ketadigan yosh sifatida emas, haqiqiy lider sifatida namoyon etadigan yosh bo'lishimiz kerakligi maqsadida bugungi murojaatnoma yo'llanyapti. Sizlar misollaringizni butun tuman yoshlariga. Aynan ushbu manzilda 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar 58759 nafarni tashkil etadi. Ular bilan esa yetakchilar bevosita faoliyat olib borishmoqda. Shuningdek, yakunlangan yillar davomida o'zining mahalla fuqarolar yig'inida samarali faoliyat olib borgan eng faol yoshlar yetakchilari ham tilga olindi. Bugungi murojaatdan o'zimga kerakli bo'lgan xulosalar olgan holatda davlat ko'magiga muhtoj bo'lgan yoshlarimizga ko'rsatiladigan yordam turlarini yana ham ko'pligini, undan tashqari ular bilan o'sha bo'sh vaqtlar mazmunini tashkil etish, ularga kerakli bo'ladigan har qanday o'sha yo'nalishlar bo'yicha ta'lim yoki bo'lmasam kasb-hunarga o'qitish, mana shu yo'nalishlar bo'yicha yoshlarimizga yetkazib, mana shu mahallamizdagi barcha yoshlarni shu yo'nalishlar o'sha jamiyatimizga kerak bo'ladigan kasb-hunarlarga o'qitib, asosan o'sha til o'rganish bo'yicha ularga kerakli maslahatlarni berib, yo'nalishlar berish oldimga maqsad qilib qo'ydim. Tumanda 1436 nafar yoshlar doimiy ish bilan ta'minlangan. 416 ta yoshlarga esa 10 yilga 60 gektardan oshiqroq yer maydonlari ajratilgan va 24,3 million so'm axborot texnologiyalari sohasi, shuningdek xorijiy til o'quv kurslari uchun yoshlarni xarajatlari qoplab berildi. Yoshlarda tashabbus va takliflarni eshitish, bundan tashqari yoshlarimiz o'zlarini ularda oldidagi maydonni kengaytirish yoshlar uchun alohida belgi sifatida, ya'ni bandlik masalasini biz olib chiqdik. Bu yig'ilishda yana bitta qo'shimcha vazifa berilganki, tuman shaharlarda yoshlar bandligini ta'minlash maqsadida birinchi e'tiborda tadbirkorlik subyektlarini rivojlantirish, yoshlar tadbirkorligini kengaytirish, qolaversa yoshlarni kasb-hunarga o'qitish, ibrat farzandlari loyihasi doirasida ingliz tili, chet tillari, undan tashqari IT sohasida o'qitishni o'zimiz oldimizga bosh maqsad qilib oldik, chunki bugungi shiddat bilan rivojlanayotgan zamonda chet tillari va IT sohasini egallagan yoshlarimiz o'zini har taraflama mukammal va jahonda istalgan yoshlar bilan bellasha oladigan darajada shakllanishga bir o'zimizni hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Shu tariqa kechgan uchrashuvda ishtirokchilardan 30 ga yaqin takliflar kelib tushdi. Ular yuzasidan esa alohida topshiriqlar belgilanib, ijrosini ta'minlash bo'yicha mas'ullar bilan ham kelishib olindi. Hilola Amdiqodirova, Shohyor Qayumov, Farg'onadan.